Yetakchi brendlarning sifatli qurilish materiallarini hamyonbop narxlarda xarid qilish mumkinmi? Albatta, buning uchun Algoritm City ga tajriba yurishning o'zi yetarli. Lekin qanday qilib sifati yuqori tovarni cho'ntak ko'taradigan narxda olish mumkin? Axir u bizning bozorga yetib kelguncha necha qo'ldan o'tib narxi osmon qadar oshib ketadi-ku. Shunday, ammo faqat Algoritm City da emas, chunki mazkur mega markazda ishlab chiqaruvchilar bilan hamkorliklar mavjud. Demak, siz qurilish mollarini ishlab chiqaruvchilarning o'zidan o'z narxida xarid qilasiz. Между тем, помимо низких цен в Algoritm City, вы получите и ряд других преимуществ. Все товары в гипермаркете структурированы по отделам. Если вам, например, нужен кафель, искать их по всему комплексу не придется. Достаточно будет свериться с указателями в холле. Здесь вас ждут широкий выбор выключателей и люстр, смесителей и умывальников, паркета и обоев. Все это только высокого качества. Добавим, что на территории Algoritm City имеется фудкорт, где можно будет быстро, вкусно и недорого перекусить. Кроме того, для посетителей организовано большая удобная парковка. Bir so'z bilan aytganda, barcha qulayliklar tufayli Algoritm City dan ketkingiz kelmay qoladi. Xarid qilganingiz sari yana nimalarnidir sotib olgingiz kelaveradi. Hamyondagi mablag' tugab qolgan bo'lsa-yu, hamon qaysir qurilish mollari xayolingizni olayotgan bo'lsa, xotirjam bo'ling. Siz bu xaridsiz uyingizga ketmaysiz. Zero majmuada bir zumda kreditni rasmiylashtirish imkoni ham mavjud. Algoritm City qurilish mollarining bari bir joyda va muhimi arzon narxlarda. Zamonaviy so'nggi uslubdagi qurilish bozori Algoritm City orzuning o'zginasi.